Pasqudan mana shuni menga olib kelibdi sovg'a qilib. Man taqamanmi shuni? Almisodan qolganmi? O'lchab ko'ring. Qizil tilla yaxshi tilla, 583. Meni sharoitidan kelib chiqib olib bergandir sizga. Mayli. Voy, sharoiti tuppa tuzuk. O'g'lida qo'sha qo'sha mashina. Manga bergan sovg'asini qarang. Tavba qildim. Ha, mayli endi opa, nima deysiz? Mana 583 proba ekan. Qizil toshingiz minus bo'ladi. Grammini 980 mingdan qilib berdim. 14 million 278 ming chiqyapti. 14 million 300 tekis qilib beramiz. Ha, mayli, beravering pulini. Qimmatga olib qolasiz. Ustiga qo'shib yaxshisidan ololaman endi. Nima berardi buni puliga? Keyin 14 million 300 arzonga pul deysiz. Mayli, barakasini bersin. Hozir pulni sanab beraman. O'zi bu tilla bunaqa turmaydi. Qachonlardir olib qo'yganda, endi tilla ko'tarilganiga qimmatga olib qolyapsiz. Keyin arzimagan 14 million 300 pulingiz. Barakasini bersin. Rahmat, bolam.